Assalomu alaykum. Bu Xalq so'zi va Narodniy Slova gazetalarining jahon kundalik dasturi. AQSh Adliya vazirligi voyaga yetmaganlarga nisbatan jinsiy zo'ravonlikda ayblangan moliyachi Jeffrey Epstein ishi bo'yicha tergovga oid yangi hujjatlar to'plamini ommaga taqdim etdi. Bu haqda CNN xabar bergan. Adliya vaziri o'rinbosari Todd Blanchning ma'lum qilishicha, jami 3 milliondan ortiq fayl e'lon qilingan. Ular orasida 2000 dan ziyod video va 180 mingta tasvir mavjud. Ayrim materiallar qisman yopiq holda qoldirilgan. Hujjatlarda Epstein qurbonlarining shaxsiy ma'lumotlari, shuningdek, oshkora foto va videolar tahrirlangan. Biroq ayrim fayllarda qurbonlarning tahrirlanmagan ismlari ham uchrab qolgan. Blanch ta'kidlashicha, hujjatlarni e'lon qilish oldidan Oq uy Adliya vazirligi faoliyatiga hech qanday tarzda aralashmagan. Materialda AQSh prezidenti Donald Tramp nomi ham uchraydi. Ijtimoiy tarmoqlarda 2025-yil avgust oyiga oid Federal qidiruv byurosi hujjati keng tarqaldi. Unda Amerika yetakchisiga aloqador jinsiy zo'ravonlikka doir ayblovlar ro'yxati keltirilgan. CNN qayd etishicha, mazkur ayblovlarning aksariyati tasdiqlanmagan ma'lumotlarga asoslangan. Fayllarning bir qismi FQB tomonidan o'tkazilgan guvohlar so'roqlariga tegishli. 2021-yildagi so'rovlardan birida jabrlanuvchi voyaga yetmagan paytida jinsiy zo'ravonlikka uchraganini, bunga sabab u avval axloq me'yorlariga zid munosabatga duch kelganini Epstein aytganini ma'lum qilgan. 2020-yil iyun oyida o'tkazilgan boshqa bir so'rovda esa guvoh Trampning sobiq maslahatchisi Steve Bannonning Epstein bilan munosabatlari haqida so'zlab bergan. Hujjatlarda ayrim amerikalik siyosatchilar va biznesmenlar haqida ham ma'lumotlar uchraydi. The Telegraph ma'lumotlariga ko'ra, ayrim fayllar ichida Epstein 2013-yilda o'ziga o'zi yozgan xatlar ham mavjud. Ularda Microsoft asoschisi Bill Gates go'yo rus qizlari bilan muloqotdan so'ng jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksiyaga chalingani haqida iddaolar keltirilgan. Biroz vaqt o'tib, Bill Gates Epstein ishiga oid yangi fayllardagi ma'lumotlarni rad etdi. Uning vakili shunday degan: bu hujjatlar faqat Epsteinning Gates bilan doimiy do'stona munosabatlar o'rnata olmaganidan noroziligini va uni tuzoqqa ilintirib obro'sini tushirish uchun nimaga tayyor bo'lganini ko'rsatadi. Yana bir faylda Tesla va SpaceX rahbari Elon Muskning 2013-yilda Epsteinga yo'llagan xat keltirilgan. Unda Musk qachon sizning orolingizga boramiz deb so'ragan. Ilgari u Epsteinga tegishli ikki oroldan biriga taklifini rad etganini aytgan edi. Associated Press yozishicha, ayrim hujjatlar Epsteinning hibsga olinishi va uning o'z joniga qasd qilishiga oid ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Fayllarning bir qismida FQBning axborot manbalari bilan muloqotlari haqidagi hisobotlar mavjud bo'lib, ularda okkultizm va inson qurbonliklari bilan bog'liq hikoyalar ham keltirilgan. Epstein 2019-yil iyul oyida hibsga olingan. Prokuraturaning ma'lum qilishicha, u 2002-2005-yillar oralig'ida Manhattendagi uyiga o'nlab voyaga yetmagan qizlarni keltirgan. Epsteinning tanish-bilishlari orasida nafaqat AQSh, balki boshqa ko'plab davlatlarning amaldagi va sobiq mansabdor shaxslari, sobiq davlat rahbarlari, yirik tadbirkorlar va shou-biznes yulduzlari ham bo'lgan. Moliyachiga nisbatan jinoiy ta'qib 2019-yil 10-avgust kuni uning qamoqxona kamerasida o'z joniga qasd qilishi bilan yakunlangan. Fayllarda o'zbekistonlik qiz nomi ham tilga olingan. To'laligicha oshkor qilinmagan ma'lumotlarda keltirilishicha, samarqandlik qizning Parijda modellik kurslarida o'qishi, avia chiptalarning to'lovlari Epstein yordamida to'langan. Qiz O'zbekistonda butunlay qolib ketmasligi, chet elda o'qishi uchun esa o'qish to'lovlari uchun ham pul so'ragan. Epstein buning uchun nima talab qilgani ma'lum emas. Axios'ning xabar berishicha, Turkiya, Misr va Qatar hukumatlari Anqara shahrida AQSh prezidentining maxsus vakili Steve Witkoff bilan Eron vakillari o'rtasida uchrashuv tashkil etish ustida ish olib bormoqda. Portal suhbatdoshining aytishicha, ish oldinga siljiyapti. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qilyapmiz. Ma'lum qilinishicha, uchrashuv yaqin bir hafta ichida o'tkazilishi mumkin. Turkiya, Misr va Qatar AQSh hamda Eron o'rtasidagi maslahatlashuvlar mintaqada urushning oldini olishga xizmat qiladi deb umid qilmoqda. Axios'ning yozishicha, Donald Tramp ma'muriyati turli diplomatik kanallar orqali Eron tomoniga kelishuvga erishish maqsadida uchrashuv o'tkazishga tayyor ekanini ma'lum qilgan. 2025-yil davomida Rossiyada migrantlar soni qariyb 10% ga kamaydi. Bu haqda Vedomosti gazetasi xabar bergan. Ma'lum qilinishicha, 2025-yil boshida mamlakatdagi migrantlar soni 6,3 million nafarni tashkil etgan bo'lsa, 2026-yil yanvar holatiga kelib bu ko'rsatkich
5,7 million nafarga tushgan. Ushbu ma'lumotlarni Rossiya Ichki ishlar vazirligi migratsiya xizmati analitik boshqarmasi rahbari Aleksandr Prigojin keltirdi. Uning ta'kidlashicha, keltirilgan raqamlar dastlabki hisob-kitoblar bo'lib, yakuniy natijalar fevral oyida rasman e'lon qilinadi. Prigojin so'zlariga ko'ra, migrantlar sonining 10% ga qisqarishi asosan mamlakatdagi voyaga yetmagan migrantlar sonining qariyb 1/4 qismga kamaygani bilan bog'liq. Yaponiya hududlarida kuzatilgan kuchli qor yog'ishlari oqibatida kamida 29 nafar odam halok bo'ldi. Qariyb 300 nafar kishi turli darajada jarohat oldi. Bu haqda TASS xabar bergan. Eng ko'p halokatlar Niigata prefekturasida qayd etilgan. Shuningdek, u yerda yana 94 nafar kishi jabrlangan. O'lim holatlari soni bo'yicha keyingi o'rinda Akita prefekturasi turibdi. Bu yerda 8 nafar kishi halok bo'lgan, 79 nafar fuqaro jarohat olgan. Hokkaydoda 5 nafar inson halok bo'lgan. Aomori prefekturasida qor yog'ishlari oqibatida 2 nafar kishi vafot etgan. Shuningdek, kamida 91 nafar fuqaro jabrlangan. Yamagata prefekturasida 1 nafar inson halok bo'lgan, 31 nafar kishi jarohat olgan. Yana bir o'lim holati Simani prefekturasida qayd etilgan. Qurbonlar orasida tomdan qor tozalash paytida yig'ilib ketganlar, shuningdek yo'llar va piyodalar yo'laklarini tozalash ishlari vaqtida ahvoli yomonlashgan fuqarolar bor. Shu bilan birga surunkali kasalliklar kuchayishi va boshqa qo'shimcha omillar bilan bog'liq holatlar ham qayd etilmoqda. Bizda hozircha shular, kuzatib borishda davom eting.